assalomu alaykum assalomu alaykum aziz obunachilar mana bugun sizlarga ekskalibr ata kultivatorni obzorini qilamiz bu bir yuz sakson motor bo'lib 10 ot kuchli salarkali motor buni uch yuz oltmish gradusga qayriladi bu mana o'zini satalit zavoдскoy satlitlar bilan kelgan bor bana. buni siqsangiz chapga qayiladi narigisini siqsangiz o'ngga qayiladi e, ikkita oldinga bitta orqaga skoros bor damas akkumulyяtor qo'yiladi balonlari besh yuzga o'n ikki balon bo'lib katta e, sifatli balonlar qo'yilgan aziz yurtdoshlar mana e, kapotlari ham temur kapotli ancha sifatli aqlli motoblok bo'lib bu uh, optom narxlarda uh, qilib beriladi xohlovchilar uchun imkoniyati yo'qlar uchun olishga naqd pulga olishga imkoniyati bo'lmagan shaxslar uchun ham bizlarda sharoitlar bor o'n to'rt foizli kredit asosida imtiyozli kredit asosida uh, kreditga ham beriladi hokim yordamchilari orqali olinadigan o'n to'rt foizli kredit asosida ham qilib beriladi bunga faqat shu pasportingiz va elektron klochingizni o'zi kifoya bo'ladi boshqa ovoragarchiliklar yo'q to'liqroq ma'lumotni to'qson besh kodi bilan nol oltmish bir nol yetti yigirma sakkiz nomeriga telefon qilib yoki bo'lmasam to'qson uchlik 384 42 22 to'rt qirq ikki yigirma ikki nomerlariga qo'ng'iroq qilib olishingiz mumkin biz sizlarni kutamiz azizlar uh, video yoqqan bo'lsa lik va подписка tugmasini bosishni unutmang va yaqinlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang